Республикамызда президент арчасы ва яңғы ел байрамы тадбирларыны өткізішке тайоргерлік көріш ва оны өткізіш дәвірді ұдытларда жамуат тартыбыны сақылаш, хамда фаралар қапсызлігіні тәмейләш. Шүніндек, құқбұзалдықларының бар вақт олдыны олыш борасты олып борлеоткен профилактик тадбирлар самарадорлігіні егерді ошырыш мақсадыды. 2020 ел 1 декабр күнуден башлап, республика мықиосыда Тозалаш-Антитеррор махсус тезкор профилактик тадбирлары ўтказилмоқда. Хусусан, Андижон вилояти, ички ишлар бошқармасининг тегишли кўрсатма ва фармоишларига асосан, вилоятнинг барча шаҳар ва туманларида ҳам кенг, қамровли, Тозалаш-Антитеррор махсус тезкор профилактик тадбирлари ўтказиб келинияпти. Ушбу тадбирларга жами 2525 нафар ходим жалб этилган бўлиб, шундан 1004 нафари ички ишлар, 97 нафари миллий гвардия, 120 нафарини бошқа ҳуқуқни муҳофаза қилувчи органлар ходимлари ташкил этади. Шунингдек, 1304 нафари маҳалла фуқаролар йиғини раислари, кўча бошқарувчилари ҳамда бошқа жамоат ташкилотлари аъзолари ҳам ушбу тадбирга жалб қилинди. Жори йилнинг 1-декабр кунидан шу кунига қадар ҳуқуқни муҳофаза қилувчи идоралар ва кенг жамоатчилик вакиллари билан ҳамкорликда бир қатор ишлар амалга оширилди. Хусусан шу кунга қадар 30814 маротиба давра суҳбатлари, учрашувлар ўтказилди профилактик инспекторлар томонидан. Бундан ташқари 14385 нафар жиноят қилишга моил шахслар профилактик ҳисобга олинди. Ҳозирги кунда ҳар кунлик жиноятларни шу муҳокамаси йўлга қўйилди. Жиноятчиликни салоҳиятига қараб, турларига қараб профилактик инспекторлари, туман ички ишлар бўлим бошлиқлари, сектор раҳбарлари, вилоят ички ишлар бошқармаси бошлиги ва унинг ўринбосарлари томонидан жойларда шу жиноят содир бўлган маҳаллаларда кенг муҳокамалар ўтказиб борилади. Шу вилоят ҳудудида 700 нафар маъмурий назорат таъсири остига тушувчи шахсларни 80% hozirgi kunda ma'muriy nazoratga olindi. Jinoyat sodir qilishga moyil spirtli ichimlikka rujuq qo'ygan, giyohvandlikka mubtalo bo'lgan 600 dan ortiq viloyatdagi shaxslarni sog'liq saqlash muassasalariga davolanish uchun joylandi. O'tkazilayotgan tadbirlar davomida aholi xonadonlari va boshqa obyektlarda markaziy qo'riqlash punktiga ulash bo'yicha olib borilgan targ'ibot ishlari natijasida jami 95 ta obyektlar maxsus punktga ulandi. Shuningdek, mahalla fuqarolar yig'inlarida jami 379 ta video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Hozirgi kunda mana viloyatimizda eng salmog'i baland firibgarlik jinoyati hamda tig'li predmetlar bilan sodir etilayotgan jinoyatlarda hammasini tahlil qilib, mana shu jinoyatlarni oldini olish borasida yo'nalishlar bo'yicha 2000 ga yaqin posterlar ishlab chiqildi va bu posterlar xalq ta'limi o'quv yurtlariga, oliy o'quv yurtlariga, kollej, litseylarga, banklarga, kadastr tashkilotlariga, hokimiyatlarga, vokzal, avtovokzal, ichki ishlar bo'limlari binolari oldiga hamda aholi gavjum joylarga bu posterlar ilinib, shunday ko'rinishdagi jinoyatlarning qurboni bo'lib qolishini oldini olish maqsadida mana shu posterlarni ilib, profilaktik chora-tadbirlarni olib boryapmiz. Bayram tadbirini tinch, osuvda o'tkazish hamda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida pirotexnika buyumlarining qonunga xilof muomalasiga chek qo'yilishini ta'minlash borasida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamda keng jamoatchilik bilan hamkorlikda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan olib borilgan tezkor profilaktik tadbirlar natijasida jami 56 ta holatda noqonuniy pirotexnika vositalari aniqlanib, umumiy qiymati 100 million so'mga yaqin pirotexnika vositalarining savdosiga chek qo'yildi. Tan jarohati yetkazish bilan bog'liq huquqbuzarlik va jinoyatlarni sodir etilishini barvaqt oldini olish maqsadida tadbir davomida jami 750 marotaba tig tadbirlari o'tkazilib, ularda 77 turli xildagi tig'li predmetlar olinishiga erishildi. Viloyatimiz hududidagi 168 ta qizil hududga kirgan mahallalarda ichida kriminogen vaziyati eng og'ir bo'lgan 60 ta mahalla ajratib olinib, bu mahallalarga ichki ishlar bo'lim xodimlaridan tashqari yana milliy gvardiya, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlari xodimlari hamda fidokor yoshlar guruhlaridan 213 nafar xodimlar, demak, ishchi xizmatchilar biriktirilib, bu yerda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha bir qator chora-tadbirlarni amalga oshirish natijasida hozirgi kunda 60 ta mahalladan 34-tasida jinoyatni barqarorlashtirishga erishdik. Bundan tashqari, Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yangi yil archasi atrofiga sayrga tashrif buyurayotgan fuqarolar xavfsizligini ta'minlash hamda ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida sport musobaqalarining o'tkazilishiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Viloyatimiz hududida yangi yil tadbir, prezident archasi tadbirlarini o'tkazish bo'yicha jami bo'lib 31 ta archalar barpo etilgan. Ushbu 31 ta archalarda yo'l harakati, fuqarolar xavfsizligi hamda yo'l xavfsizligini ta'minlash bo'yicha jami viloyatda
1733 nafar huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari tomonidan hamkorlikdagi reja taqsimot ishlab chiqilgan. Mana o'tkazilayotgan bayram tadbirlarida har bir fuqaroni kelish-ketish borasida xodimlar tomonidan fuqarolarga xushmuomalalikda tushuntirib, ushbu tadbirda chiroyli o'tkazish bo'yicha xodimlar tunuki xizmatini tashkil etib bormoqda. Hozirgi kunda Andijon viloyat hududida jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, favqulodda vaziyatlarga yo'l qo'ymaslik, huquqbuzarlik va jinoyatchilikni barvaqt oldini olish borasida amalga oshirilayotgan tezkor profilaktik chora-tadbirlar davom ettirilmoqda.